السلام عليكم، من وقع الفاز جون كموقع لفابرام كارير ريسبليكاسن سيون شهر دا بيك في يوم وان شفاقنا استمون ايدن بري اوغر اخوال ليو تبدا اون ايدن برين هیچ کیم یوردن بیرمیت دوبنگا Qonuniy O'zbekiston orqali shartnoma bilan kelgan. Nelliga emas. Qonuniy fuqaro bo'lgani uchun qonuniy ishlab yurgan. Kasalxonada yotgandan keyin Mehnat vazirligi yoki elchixona tomonidan hech qanday jamg'arma, hech qanday moddiy yordam berilmaydimi bu masala bo'yicha? Mehnat migratsiyasi bilan shartnoma qilib kelgan. Mehnat migratsiyasi tomonidan hech qanday yordam berilmaydimi? 10 oydan beri har kuni 20-30 dollar ketgandan keyin uni hisoblab ko'rsa ancha summa bo'lib ketadi. Bu narsani o'zim yonimda qilyapman. Hammasini. Sizlardan iltimos, mana shu narsada bo'yicha qonuniy ko'rib chiqib, shu moddiy yordam masalasi O'zbekistonga olib ketganimdan keyin u yerda imtiyozli davolanish bo'yicha buni oyoqqa turib ketish uchun yordam berishlarini so'rayman. Katta rahmat. Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligining ma'lumot markaziga qo'ng'iroq qildingiz. Iltimos, operator javobini kuting. Assalomu alaykum, Tashqi mehnat migratsiya masalalari agentligi ishlamasiz. Assalomu alaykum, bitta savolim bordi. Agar sizlarni agentlik orqali xorijga ishga chiqsam, masalan Koreyaga, keyin u yerda kasal bo'lib qolsam yoki masalan hushimdan ketib qolsam, O'zbekistonga olib kelish kimi majburiyati bo'ladi? Yoki bo'lib qolsam masalan. Migratsiya agentligi. Migratsiya agentligining majburiyati bo'ladi. Albatta, migratsiya agentligi tomonidan chiqib ketsangiz, sizda hamma tomonlama 100% davlat tomonidan chiqib ketgan bo'lasiz-ku? Tushunarli. Mana hozir Koreyada 10 oydan beri Oqilov Abram Niyatilla o'g'li 23 yashar ishchi komada yotibdi-da bolnitsada. Lekin migratsiya agentligi, ya'ni sizlar u bilan shartnoma tuzgansizlar 2017 yil avgustida hech qanday moddiy yordam bermayapsizlar. O'zi oilasi kasalxona xarajatlarini qoplayapti va endi O'zbekistonga olib kelish uchun qiynalyapti va uni olib kelish uchun shifokor hamrohlik qilish kerak. Bu ham hech qanday yordam berilmayapti bu borada. Man BBC dan telefon qilyapman, jurnalistman. Tushunarli. Hozir men sizga ola beraman, xo'p? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Men BBC dan telefon qilyapman yana. Oqilov Abram Niyatilla o'g'li ishi bo'yicha. Boya o'tkazaman dedingiz, lekin juda ko'p kutdim, hech kimga o'tmadi.
uzr men ulagunimcha xodimimizga gullarlicha sirfa qo'yib qo'ydingizga muddat o'tib ketib qoldi. Hozir qo'ymay turing, xo'p? Xo'p, mayli, xo'p. Assalomu alaykum, mehnat migratsiya masalalari agentligiga eshitamasizmi? Assalomu alaykum, men BBCdan telefon qilayotgandim, jurnalistman. Bu Koreyadagi bir ishchingiz, mehnat migratsiyasi shartnomasi orqali ketgan ishchingiz Oqilov Abram Niyatilla o'g'lini ishi bo'yicha telefon qilyapman. U 10 oydan beri komada yotibdi ekan. Nima uchun agentlik uni xarajatlarini qoplamayapti yoki O'zbekistonga qaytib olib kelishga harakat qilmayapti? از برمی تعالی خدا خاطرین خورمت خوری کمس آنق بست بیرم خوب Xo'p, rahmat. Boya ham hamkasbingiz 2 marta uladi, lekin bir 10 minutcha kutdim ikkovda ham. Hozir bir minut aloqada qolsin. Rahmat. Elchixonaga Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildim moddiy yordam ajratish bo'yicha. Ularda javobi bizda ajratilmagan undagi summa moddiy yordam berilmaydi degan. Nima sababdan O'zbekiston fuqarosi chet elda shunday xori zo'r bu mana shunday ahvolda yotibdi-yu O'zbekistonlarni tegishli tashkilotlar qarab turibdi. Bunga sabab nima? Qonuniy kelgan bo'lsa, qonun asosida ishlayotgan bo'lsa kasal bo'lib qolingan lekin hech qaysi tashkilot o'zini bo'yniga olmayapti. Bundan keyin hozirgi kunda ukamni O'zbekistonga olib ketish masalasi ko'rilyapti. Bu bo'yicha O'zbekistonga borsa Sog'liqni saqlash vazirligini qaysi tashkilot bo'yniga oladi ukamni davolanish bundan keyingi hayoti to'g'risida. Qaysi tashkilot o'zini bo'yniga oladi imtiyozli davlat tomonidan davolanish bormi? Qaysi tashkilot yordam beradi bizga? Men hozir ukamga borganimda O'zbekistondagi qaysi tashkilot tomonidan yordam kutsam bo'ladi? Qaysi tashkilot moddiy yordam, ma'naviy, kasalxona xarajatlari, boshqa kerakli, ukamga kerakli xarajatlar bo'yicha o'z bo'yniga oladi, javobgarlikni oladi? Imtiyozli davolanish bormi O'zbekistonda? Ukamga olib borganimki imtiyozli davolanib sog'ayib ketish uchun yordam berayotgan tashkilot bormi? Iltimos mana shu masalalarni tegishli tashkilotda ko'rib chiqib shu narsaga ijobiy yordam berishlaringizni so'rayman. Katta rahmat.